xorazmlik yigit ekan kelin yaqinda to'yim domla to'yga kelalilarmi xorazmga bu ko xorazm endi haligi asrlarda aytgandek bir ming bir yuz kilometr endi uzoq endi u yoqqa borolmaymiz nomimizdan uzr aytib boshqa qilsalar shu sardor domlani to'yga olib kelib ma'ruza qildirishdi kelin mahrlikka so'ravdi shuni qarang eni biz mahriga tushibmiz endi o'sha ayolni mahriga o'sha to'yga borib maruza qilib berishimiz kerak demoqchimanki bunaqa mahrlar o'tmaydi pul bo'lishi kerak mahr pul eridan o'sha ayol xorazmlik ayol ming dollar olsina keyin bizni to'yga chaqirsin mayli ming dollarga borveamiz hazil <laughs> endi domla ming dollarga yurarkan deb yana gap chiqarib yubormaydi